Ruxsora. Kelin. Telefonimiz zaryadkasi qayoqda edi? Ha, sizdamidi? O'zim overaman, maylimi? Ruxsora dedim. Oybekni ovozimi? Ruxsora. Ho'p, Oybek aka. Qulpini olib keldi. Voy, qanaqasidan? Jaydarisidan oldi. Shakar ham olib keldingizmi? Ay jonim, o'zi shakarsiz, o'zi shakarsiz. Nega eshikdan kirolmadingiz? Darvozadan kirsam, таможня ga tushib qolamiz-u. Shuning uchun объезд yo'l bilan olib keldi. Kiravering. Qulpinoy takchada turib tursin. Hali таможня uxlagandan keyin yeymiz, xo'pmi? Ho'p. Assalomu alaykum, onajon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, o'g'lim. Oyijon, shakar ham olib beraymi? Voy kelin. Voy, o'zingiz shakarsiz, shakar jonim. Qulpinoy qayerdan keldi? To'g'ri darvozadan biz таможня keldi. Qaynonajon, qaynona, kelin.